Assalomu alaykum, Daniyarbek kanalining obunachilari. Bugun Xorazm mashina bozoridan mashinalarni tushirdik, zo'r mashinalarni, Damazlar ham chiqadi. Videolarni ko'rib boringlar. 16 mart sanasiga ko'ra mashinalarni tushirdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib turgan obunachilarimizga katta rahmat. Kommentariyalarınızı o'qib turibmiz. Sog' bo'linglar. 6-yil Nexia 1. Sariq svetdagi Nexia 1 metallari bor. Sonuçtan bir motor. Motor, ходовой. Qo'shilgan mashina 384 ming yurgan kilometr. Bagajlari bor. O'zi metalik svet. Necha deb tursin bu sariq svet? 30 million so'm. Kelishib berasiz 30 dan ay. 2006-yil 30 million so'mdan kelishib beramiz. Motor remont bormi? Motor remont topdikmi? 30 million so'mdan kelishib beramiz deydi do'stlar. Toza bagajlar qo'yilib turibdi. Yurib turibdi mashina. Telefon nomeri ayting. 97lik 97lik 203 203 22 27. 22 27. Neni mashina? Qayvuni mashina. 5-yilmi? 2005-yil ekan. Sonus trambriyor. Metani bor. Sonus trambriyor, metan bor, metalik svet. Kraska bormi mashinada? Ishlab berilgan, zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan, ay. Krishadan past ishlanganmi? Ha. Ishlangan deydi, krishadan, nijin krishada. Shumka bo'lgan. Shumka bor, ay. 350 dan oshgan. Zang joylar. Shundami zang joylari bor. Necha deb tursin buni bahasi? 35 million so'm aytilib turibdi. Kelishiladi shundan, ay. Havo kelishiladi. Bitadi necha so'm? Kelishamiz. Kelishamiz egadan. Bo'lsa egadan ko'p tushiringlar deb so'raysizlar, egadan borlarni tushiribmiz. Telefon nomeri ayting. 31 gadan beraveraman. 97 97lik 299 299 58 63. 58 63. Bitar bahasi 31 million bo'lsa beraman deysan. Ondan ham kelishing, Xudo xolasa. Kelishamiz, kelsa ko'ramiz. Oladigan odam bo'lsa kelishamiz. 8-yil Nexia 2, Soros tramblyor, metani bor, oq svet. Lyuks konditsioner, lyuki bor deymi? Rullar qo'yilgan. Bir lyuk. Shu yerni kasb bilan qo'ymabsizlar, fortishga. 200 nechani yurgan bu? 211 ming yurgan. Kraska bormi mashinada? Kraska shantara eshik bilan qo'yilgan bor. Shantara. Shantara eshikda kraska bor. Boshqa endi kraska yo'q. Eshikda mashina. Necha so'm aytib tursiz bahasi? 45 2008-yil 45 million so'm aytilib turibdi. Kelishiladi. Egadan. Egadan davinisham. Davinisham beramiz egadan. Telefon nomeri ayting. 88lik. 88lik 111 90 05. 111 90 05. 90 05. Telefon orasida. 82. 9-yil metalik svet. Sonus tramblyor metani bor. Kraska neyda bor? Mashinada. Kraska neyda bor? Kraska zenglari ishlangan. Zenglari ishlangan, yurganicha mi? Yurgani. 217. 217 ni yurgan. Shundan 40 bo'lsa, ishtim sanasa berasan, ha? 40 million so'm aytib turibsizmi? 45 aytib turibmiz. 45 aytib turibsiz, 40 bo'lsa berasiz. Shu oxiri 40 bo'lsa beramiz. Oxiri 9, ha? 2009-yil. Kraska nenda bor dedingizmi? Zenglari ishlangan. Udar yo'q, ha? 2009-yil 40 million so'm bo'lsa beraman deydi. Telefon nomeri ayting. 99lik 238 0250. 0250, ha? Telefon orasida. Motor deyilmi yana? Motori bir remont oldi. Bir remont olgan. 98-yilmi? 98-yil Nexia 1. Sonus tramblyor, metani bor. Nasi bormi kraskasi? Kraska sotilgan. Asijit bo'lgan, ay. Yurgani 100, почти 200 ming yuribdi. Tablo almashganmi? Tablo almashganmi? Ko'proq yurgan. Zang joylar ham yo'qmi ichida? Necha so'm aytdi ustalom? Yili eshik. 38 million so'm. Necha bitadi? 30 lira bitami? Yo'q. Bitmaymi 30 lira? 36 o'za beramiz. 36 million bo'lsa. Naqd pula. Varianti yana bir narsa durib tur yo'q ular. Durib turadi. Shu an ko'p so'raydilar. Hafta durib turamiz. Hafta. Ha? Telefon nomerlar? 91lik 91lik 798 798 61 11. 61 11. 2009-yil Nexia 2 metalik svet. Donus motor. Metallari bor. Donus motor. 9-yil yili. Yurganicha buni? 167 ming kilometr yurgan. 167 ming yurgan. Kalellar ishlangan. 58 million so'm. Aytib tursiz. Kelishiladi. Kalellar ishlangan faqat. Kraska yo'q bu yerda, bu yerda. Kelishib berasizlar. Variant yo'qmi ham? Variant bor, bir 10 kun turib beramiz. Hafta 10 kun. Hafta 10 kun turib beradilar ekan, boshqa variant yo'q. Telefon nomerini ayting. 91lik 91lik 798 798 61 11. 61 11. 2012-yil. Nexia 2 metalik svet, lyuks konditsioner, metallari bor, Soros gibrid motor. 12-yilni yurganicha buni? 186 ming yurganmi? 100% shumka bormi? Ham menda shumka bor ekan 100%. Kraska yo'q axir mashinada. Kapotni yuzindami? Bir kirelda bor ekan. Yuzi bilan. Necha so'm aytasiz buni bahosini? 56 million. 56 million so'm. Kelishasiz. Kelishiladi. Variantlar bormi bunda? Bir yo'q, variant yo'q. Bir kun deb turasiz. Pulni taxlayincha turib berdilar. Pulni taxlayincha turib turamiz dey, egadan mashin. Kelishib beradi dey. Nechadan kelishib beraman deysizmi? 56dan. 56dan kelishib beraman deydi. Telefon nomeri ayting. 90 99'lik 050 050 96 43. 96 43. Sağ olun. Savdo bo'libdi yana. Satalım. Necha oldu bu? O'zbek aldınız. Yılı? 65. Yılı 2015. 2015 65 milyon so'm. Burası Gidrayke. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Daniyarbek. Yılınçı? Kuzum Rakabet 15, kuzum 16. 15 16. Metal yok. 15 16. Necha yurgan dedingiz? 38 ming yurgan yana. Yurgandan ko'rsatamiz buni. 38 ming kilometr yurib turibdi ekan. Do'stlar, kam yurgan mashinani so'ragan obunachilarimiz uchun tushirib tushdi. Metan yo'q, ha? Nexia'lar. Açın, motordan ko'radi. Donus motor. Donus motor. 16. 82 Necha? 82. 82 aytib tursiz. Kelishtiramiz, gaz puli qaytamiz. Gaz puli qaytasiz. Metan puli qaytamiz. Metan puli. 38. Variant bormi? Yurgan. Variant yo'q, ha? Yo'q, naqd pul 25 million bilan bu bank ketib beramiz. Naqd puling bo'lmasa. 25 million bilan chiqadi. Telefon nomeri ayting. 90dan. 90dan 438 39 00. 438 39 00. 39 00. Yılıncha uni? Ziyari yo'q, har bozor tushiramiz, satilincha tushiramiz. Obunachilarimiz, yurmay obunachilarimiz keladi. 200, почти 300 ming yurgan. 97-yil. Nexia 1. Arzon. Necha so'm berasiz buni bahasi? 19 bo'lsa beraman. 19 million so'm bo'lsa beraman endi. 19 million so'm Nexia 1. Do'stlar, eng arzoni. Mashin bozorida eng arzoni desak bo'ladi buni. Arzon mashina shu. Mashina yurib turibdi, ichida hech qanday oshibkasi yo'q. Motori, ходовойлari yaxshi. Zo'r ham. Zo'r yurib turgan mashina. 19 million so'm bo'lsa berib beramiz deydi. Telefon nomeri ayting. 99lik 079 079 0053. 0053. Bozorda bundayini yo'q. 2012-yil Nexia 2 oq svet. Oh. Gibrid. Metani bor. Gidrolika yo'q. Yil 12, 12-yil. Prostoyna. Yurgancha buni? Bor, 200 ming. 200 ming kilometr o'tdi. Kraska neydi bu bunda? Asujit bo'lgan. Necha bahasi? 50 million so'm. 50 million so'm aytilib turibdi. 12-yil. Baholar har xil bo'ldimi? Telefon nomeri ayting. 93lik 93lik 518 518 0045. 0045. Bunun ichki variant bormi bular? Telefon narsalar любой variant atamiz. Любой variant ataveradi ekan. Telefon rostla kelishiladi, qaytiladi, barter ham bo'laveradi, kelishiladi ekan xullas. Foydalanuvchilar mashina. 2007-yil. Sonus Trambrior. Metan bor. 100% shumka bo'lgan yurgani 100 ming deb turibdi. 180 da yurgan, ay. Kraska bormi mashinada? Eshik teylarida, zang joylarida. Shulardan petnolar bor. Petno dizilgan. Kraska. Necha so'm aytib tursin Nexia 1-ni? 7-yilni. 50? 50 million so'm aytib tursiz. Necha bitadi? 40 million so'm. Yo'q, 45. 45? Shu baholar bitadan 45 lar. Kelishasiz. Yili ekanmi? 2007. 7. Telefon nomeri ayting. 99 99lik 075 075 77 90. 77 90. Bu sizniki emasmi? 13-yil. Bu 13-yil Sonus gibrid. Metani bor. Qaymoq svet. 13-yilni. Yurgancha 207 ming kilometr yurgan. 207 ni yurgan. Kraska? Faqat zang ishlangan ekan. Nexia 2ni. Hadoy motor zo'ra. Necha so'm aytasiz bahasi? Bahasi 60 deb turibdi. 60 13-yil 60 million so'm aytilib turibdi. Hamma родной. Motor remont bo'lgan. Motor remont bo'lib turibdi. Yangi, toza. Variant bormi? Turarmi? Turar bo'lsin, barter bo'lsin, bir narsa bo'lsin. Salom bo'lsa kelishaveramiz. Kelishaverasiz. Telefon nomeri ayting. 94 94lik 529 529 24 00. 24 00. Telefon orasida mashina kelishiladi. Arzon qaytib berasiz. Ava, naqd bo'lsa kelishib beramiz. Naqd bo'lsa kelishib berasiz. 96-yil Nexia 1 oq svet, qora bufer bag'ishlar ham bor. Yurgani neta 300 dan oshgan ekan. Prostoy. Kraska bor ay mashinada. Zanjala ishlangan. Shuganki butun ay bellar ham. Zanjaylari bor. Necha so'm aytib tursin bu? 35 aytib turibdi. 35 aytib tursiz. Kelishasiz. Kelishamiz. 35 million so'm aytilib turibdi ekan. Kelishiladi. Motorlari nechik buni? Remont olganmi? Olib to'laymi? 35 milyon so'mdan kelishasiz. Kelishamiz. Telefon nomeri ayting. 90'lık 90'lık 433 433 0307 03 07. Mashina sotiladi. Neni mashina bu? Xivon 2. Xivon mashina. 2005 yil. Nexia 1. 2005. 5. Yurgani 300 dan oshgan. Kraska bormi mashinada? Bor. Bor, parketkalar ham bor. Zang joylar ham bor. Motor yaqinda remont bo'lgan, bu yerda kraska bor kapotda. Necha so'm aytib tursiz bu bahasi? 35 ta tutmiz yapsan. 35 dan kelishasiz. 26 27 dan bitan. 30 dan pastini tutib qolaman. 30 dan pastini. Telefon nomeri ayting. 93 93'lik 610 610 97 98. 97 98. Neni mashina? Urganch. Urganch shahri. 2009 yil. Nexia 2 9 qora svet. Yili 9 gibrid, ha? Son gibrid. Yurganicha buni? 400 450 ni yurgan. Kraska bormi mashinada? Yo'q, ha, kraska. Zavodskoy kraska zanglan ishlanganmi? Yo'q. Ishlanmagan icheri. Necha so'm aytib turibsizlar bahasini? 50 deb turibman, kelishib berib beraman. 50 million so'm aytilib turibdi, kelishasiz. Egadan 50 million so'm aytilib turibdi ekan, kelishib beramiz deydi. Telefon nomerini ayting. 99 99lik 564 564 67 69. 67 69. Telefon orasida bemalol. 2009 yil Nexia 2 Oxy Sonus tramblyor metani bor, gibrid prostoy gidrolika deymi? Mana shundayni bor. Mana yurganicha buni 348 ming yurgan ekan, 348 ming kilometr yurgan. Nexia 2 oq svetda. Kraska neyda bor bunda? Faqat zang joylari ishlangan ekan o'zi. O'zi shunday ko'rgan yerida kraska bor yerini aytamiz o'zimiz ko'rsak, masalan, shu yerda kraska bor deb aytib o'tib ketamiz. Shu yerda qirilgan deb, shu yerda qirilgan deb. Zang joylari ishlangan ekan. Necha so'm aytib tursiz buni? 48 48 milyon so'mdan kelishiladi, ha? Hava, kelishib berib beraman. Varianti yo'q, naqd bor. Bor, hammasi bor. Bor, ha? Bor. Bor, teran bor ketaveradi. Hammasi bor. Tikon ham olmasdan ketaveradilar. Xudo xohlasa. Telefon nomeri ayting. 97 97lik 510 510 27 50. 27 50. Telefon orasida. 2014 yil. Donus motor, Nexia 2. Propan gaz bilan. Propan gazda 14 yil. Yurganicha buni? 215. 215 ni yurgan. Halol yurgan o'zi. 215 ming yurgan. Kraska bormi mashinada? Bor kraska. Ko'rsatib boraveradilar. Shundan tekshirib olsalar. Bormi ya? Qalillarni bor, deng? Senlar ishlangan. Necha so'm aytasizlar bahasi? 50 so'm aytib. 50 so'm? 14 yil 50 million so'm aytiladi. Kelishadi. Telefon nomerlar? 97 211 28 01. 97 211 28 01. 28 01.